16 noyabr hafta kuniga yakshanba. Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari, bizni obunachilarimiz, endigina o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan tadbirkorlar tavsiya qilmoqchi bo'lgan keyingi do'konimiz 7 ga 3 мокрый свет da bo'ldi. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Ichki holatlarini bir qator kuzatib, ma'lumot berib o'tamiz. 50 qo'ltig'i qaytgan, mana bunday judayam chiroyli antrazit, yaxshi качество da. Akvalari ham, mana tepalarini ham yozuvda qilib berdik reklama uchun bonus sifatida. Mana bunday MD faner утепление yaxshi ushlab bera oladi. Tepasi plastik, laminat pol, прилавка lar bilan tayyor holga 36 millionga yasab bitkazib berdik. Xudo xohlasa, yetkazamiz. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga ekran pastiga nomerimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqib, buyurtma berishlaringiz mumkin.